gidroliz 44 to'rtinchi test o'zbekcha to'plamda 43 uchinchi test ruscha to'plamda quyidagi birikmalardan ham kation ham anyon bo'yicha gidrolizga uchraydiganlarini tanlang demak ham kation ham anyion bo'yicha gidrolizga uchrashi uchun anyion ham kuchsiz kation ham kuchsiz tuz bo'lishi kerak birinchisi natriy nitrat umuman gidrolizga uchramaydi chunki natriy kuchli nitrat ham kuchli kation ham anyon ham kuchli ammoniy karbonat ammoniy kuchsiz karbonat ham kuchsiz ikkala qismi bo'yicha gidrolizga uchraydi buni olamiz Kali sulfit Kali kuchli sulfit kuchsiz bitta qism bo'yicha gidrolizga uchraydi buni olmaymiz 4-inchisi alyuminiy sulfit buni olamiz alyuminiy kuchsiz sulfit kuchsiz ikkala qismi ham kuchsiz litiy xlorid litiy kuchli xlorid ham kuchli buni olmaymiz ikkalasi ham kuchli natriy atsetat buni ham olmaymiz natriy kuchli atsetat kuchsiz demak 2